Assalomu alaykum, arzon narx obunachilari. Xudo xohlasa, bugun 4-aprel Xorazm mashina bozorindamiz, do'stlar. Haftani shanba kuni bizani mashinalarimizni narx navolarini zo'r narxda, xudo xohlasa, kelishtirib zo'r narxda aytamiz. Sizlar bir like bosib kelsangizlar bo'ldi, xudo xohlasa. Mashina qarab yurgan, mashina qiziqib yurgan подписчик larimiz uchun har kuni, xudo xohlasa, narx navolar bilan tanishtirib o'tamiz. Sizlar faqat obuna bo'lib qo'yasizlar. Obuna bo'lish, like bosish, bilasizlar, pulli emas, lekin bosib qo'ysangizlar ko'p odam ko'rib, biravar manfaatdor bo'ladi, xudo xohlasa, videomiz. Gentramiz 2023 yil, eng full varianti, qora rang, lyuk, ABS diska, hammasi bor. Ko'rib turganlaringiz, bir krenda краска si bor. Mashinamiz benzinda haydalgan, do'stlar. Пробег 50 ming. Narxini 147 million beramiz bizani подписчик larimiz uchun. 147 million so'm. Yo'q, xato eshitmadingiz, do'stlar, narxi 147 million so'm. Bu yerda 22 yil Gentramiz bor, avtomat коробка, bir eshigida краска si bor. Mashinamiz 70 ming kilometr yurgan, 22, avtomat, lyukli, hamma narsasi bor. Narxi naq bola 130 million so'm bo'lishi. Ha, bu yerda mexanika Gentramiz bor, 22 yil, yili ko'na emas, do'stlar. 22 yil Gentra mexanikamizni подписчик larimiz uchun состояние si zo'r. Ha, bir krenda краска bor, kapotda chast sapilgan, metan поколение. Narxini agardan bo'lsak, do'stlar, 105 million so'm. Ko'rib tursak, narxlarni, do'stlar, obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa, ertaga ham zo'r narxda mashinalarni qo'yishni davom etamiz, do'stlar. Kobaltimiz bor, 23 yil, mana состояние si zo'r, benzinda harakatlangan, bu ham zo'r состояние, do'stlar. Buni narxi, пробег i 28 ming, 30 ming shunday yurgan. Ha, narxini agar olsak, do'stlar, 125 million so'm. Narxlarni ko'rib turibsiz, do'stlar, zo'r zo'r narxda har xil turdagi mashinalar narxlarini tushirib do'stlar. Подписаться bosish esdan chiqmasin, do'stlar. Xudo xohlasa, har kuni zo'r zo'r narxda kanalimizda narxdagi, zo'r narxdagi mashinalarni chiqarishni davom etamiz, do'stlar.